Salom hammaga, bugun sizlar bilan mana shu Aramex saytidan pullarimizni yechib olishga harakat qilamiz. Bu saytdan ro'yxatdan juda ham oddiy, bitta parol, bitta email kiritasizlar va oddiy ro'yxatdan o'tib olasizlar. Men hozir o'zimda akkauntimdaman. Bu saytda biz qanday qilib pul ishlab boramiz? Mana bu yerda 5 ta bo'lim mavjud. Hozir sizlar bilan ketma-ketlik bilan tanishib chiqamiz. Birinchi bo'lim bilasizlar, bu domain bo'limi, saytning glavniy oynasi hisoblanadi. Bu yerda o'rtalab mana bu 2.5 dollar bonusni olsa bo'ladi. Xo'p, kirasizlar o'rtalab, sizlarni qaysidir saytga yo'naltiradi, ro'yxatdan o'tasizlar va beradi. Keyingi bo'lim mana bu yerdagi VIP bo'lim ustiga bosamiz. Saytda mana bu VIP'larni sotib olib, saytda pul ishlab borsangiz bo'ladi, qaranglar. Bizda hozir VIP 1 ochiq va bizga har kuni 5 dollardan foyda olib kelib turadi. VIP 2 ning narxi ustiga bir marta bossangiz 38 dollar turadi va bizga har kuni 18 dollardan foyda olib kelib turar ekan. VIP 3 ning narxi 87 dollar turadi va bizga har kuni 46 dollardan foyda olib kelib turadi. VIP 4 ning narxi 196 dollar turadi va bizga har kuni 125 dollardan foyda olib kelib turadi. Qaranglar, hozir bizga VIP 1 bitta zadaniya bergan. Uni qanday bajaramiz? Mana bu yerdagi zadach tugmasini ustiga bosib qoldiramiz. Xo'p, mana o'rtalar, mana bu yerdan zavershit tugmasini ustiga bosamiz. Hozirda bizda zadaniya bajarilmoqda, uzoq kutib turamiz. Zavershino uspeshno bo'ldi o'rtalar mana. Endi yana 23 soatdan keyin yana bitta yangi zadaniya beradi bizga. Mana bu zavershinoni bossanglar o'rtalar, sizlar bajargan zadaniya bo'lib turadi o'rtalar. 1 2 3 marta bajardik. Hozirda o'rtalar 15 dollar ishlaganmiz bu saytda. Keyingi bo'lim maya bo'lim ustiga bosamiz. Endi sizlar bilan saytga pul kiritish, pul chiqarishni ko'rib chiqamiz. Pul kiritishdan boshlaymiz. Uning uchun mana bu yerdagi perezaryadka tugmasini ustiga bosib qoldiramiz. Bizda ikkita yo'nalish mavjud: TRX va TRS20USDT. TRS20 ni ustiga bir marta bosamiz. Xo'p, chiqqan mana bu adresga pul tashlashimiz kerak. Masalan, o'rtalar VIP'ni sotib olmoqchisiz, masalan 12 dollar bo'lsa, tashab bo'lganingizdan so'ng saytga qaytib mana bu yerdagi popalining shots завершение tugmasini ustiga bosinglar. Bosganlaringizdan so'ng o'rtalar pullaringizni 1 minut ichida sayt 100% qabul qiladi. Keyingi bo'lim endi o'rtalar saytdan pul chiqarib olishga kelsak, pul chiqarish uchun mana bu yerdagi advis tugmasini ustiga bosib qoldiramiz. Hozirda hisobimizda 7 dollar 16 sent pulimiz bor. Minimal pul chiqarish 5 dollar, mana bu yerga 7 dollar 16 sent deb yozib olamiz. Xo'p, mana bu adresni hamma olishni bilsa kerak, bizning hozir TRS20 adresimiz hisoblanadi. Hammada har xilcha. Xohlagan hamyonni olsangiz bo'ladi, Binance, Bitget, boshqa hamyonlardan ham. Parol degan joyga ro'yxatdan o'tayotgan paytingizda kiritgan parolingizni bu yerga ham kiritib o'tishingiz kerak bo'ladi. Men hozir o'zimni parolimni kiritib olaman. Men o'zimni parolimni kiritib bo'ldim, endi mana bu yerdagi podtvrждение tugmasini ustiga bosib qoldiramiz. Vivid Stressful uspeshni bo'ldi o'rtalar, pullarimiz chiqib ketdi. Bu saytdan o'rtalar 3-chi marta pul chiqarishimiz 100% hali ham to'lovda. Sayt o'rtalar uzog'i 2 minut yo 3 minutda bizni pullarimizni 100% to'lab beradi. Soatimiz 19:07 ni ko'rsatmoqda. Kelinglar, pullarimiz kelib tushishi bilan videoni qayta davom ettiraman. Saytdan chiqargan pullarimiz hamyonimizga yetib keldi. Hamyonimizdan xabar kelmoqda. Hamyonni tekshiramiz, bir marta o'tamiz. Xo'p, mana sarg'acha bo'lib turibdi. O'shani ustiga bosamiz. 6 dollar 58 sent chiqargandagi o'rtalar mana hozirgina hamyonimizga yetib keldi. Sayt o'rtalar hozirda 100% pul to'lab kelmoqda. Bemalol bu saytga o'tib pul ishlab borishingiz mumkin. Saytga pul kiritish, pul chiqarish, VIP sotib olish hammasi tushunarli bo'lsa, men sayt silkasini opsional va kommentariyada qoldiraman. Bemalol bu saytga o'tib pul ishlab borishingiz mumkin. Video oxirida o'rtalar aytib o'tib ketaman. Mana YouTube'ga qo'ymaydigan videolarimiz bor, YouTube'ga chiqarmaydigan saytlarimiz bor. Uni hammasini Telegram kanalidan topishingiz mumkin.